자, 이제 3번 하겠습니다. Üçüncü savolga o'tyapmiz. 자, 3번 문제 같은 경우는요. Üçüncü savol holatida esa 우선 여러분이 지금 풀어보세요. o'zinglar birinchi bajarib ko'ringlar. 자, 다 푸셨나요? Bajarib ko'rdinglarmi? 자, 이 3번 문제는 다음 내용이 설명하는 것으로 옳은 것입니다. Ana endi quyidagi matnga ko'ra qaysi biri to'g'ri deb aytilyapti. 자, 문제를 쭉 읽어보시면 Gapni to'liq o'qib ko'radigan bo'lsak, 이중이라는 말이 있고요. bu yerda ikki tomonlik degan gap bo'lyapti 그 다음에 거래라는 말이 있습니다. va bitim deb aytilyapti. 우즈벡은 어디 있는지 손으로 한번 알려주시겠어요? 거래가 일단 어디 있어요? Bitim. 비트. 네. 거래. 그리고 몇 개. 거래. 네. 이렇게. 이런 식으로. 자, 그래서 거래의 이중성 이렇게 연결을 시키시면 Agar hozir ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, 단어를 연결시키면 우리가 원하는 그 말이 나오는 거예요. biz ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, biz xohlagan so'z kelib chiqadi bu yerda tarifidan. 잠깐만, 근데 브르는 Bir xil 1이잖아. 아니요. bir xildan 두 개가 똑같다는 뜻이고. 그 말이구나. bir xil. 여기는 또 이키라 돼 있잖아요. 네. ikki tomon은 그거는 이중성인데 여기는 왼쪽에서 나오면 오른쪽에서도 똑같이 나와야 된다는 오케이. 어떤 금액으로 계속 하시죠. 자, 이렇게 연결을 해서 나온 답은 거래의 이중성입니다. demak ikkalasini qo'shib tushunadigan bo'lsak bitimlarning ikki tomonliligi degan ta'rif kelib chiqyapti. 거래 이중성이 나오면 항상 학생들이 헷갈리는 게 있어요. har doim biz bitimlarning ikki tomonligi haqida gaplashganimizda ozgina chalkashmovchilik bo'ladi. 왜냐하면 대차평균의 원리라는 건데요. chunki balanslarni o'rtacha tamoyil degan tamoyil ham bor. 요거에 대해서 설명 잠깐 하겠습니다. bu to'g'risida ham biroz to'xtalib o'tamiz. 자, 거래의 이중성부터 다시 말씀드리면 avval bitimlarning ikki tomonligi haqida gaplashadigan bo'lsak, 차변에 있는 4개의 요소 중에서 하나가 나오게 된다면 agar debit tomonda 4ta omildan biri paydo bo'ladigan bo'lsa, 대변에도 무조건 하나의 요소가 매칭이 돼야 된다는 거잖아요. demak kredit tomonda ham 4ta omildan biri bir-biriga bog'liq bo'lanib qoladi. 근데 대차평균의 원리는 lekin bu yerda balansli o'rtacha tamoyil degani 항상 차변의 합계액과 demak har doim debit tomonning qiymati bilan 대변의 합계액이 kredit tomonning qiymati 무조건 같아야 된다. teng bo'lishi kerak degan ma'noni anglatadi. 여기서 키워드는 합계입니다. 합계. bu yerda demak bizga tushuncha yordam bo'ladigan so'z demak umumiy qiymati degan ma'no bo'ladi. 그래서 앞으로 거래 이중성과 대차평균의 원리를 구분하실 때 kelajakda sizlar bitimlarning ikki tomonliligi yoki balansli o'rtacha tamoyilni demak farqliligini ko'rmoqchi bo'lganlarda 합계가 같아야 된다가 나오면 qiymati bir xil bo'lishi kerak degan ma'no chiqadigan bo'lsa, 이게 대차평균의 원리구나 demak bu balansli o'rtacha tamoyil deb tushunishimiz kerak bo'ladi. 라고 생각하시면 되겠습니다. Shu usulda tushunishimiz kerak bo'ladi. 네, 이렇게 이해하시고 모르시면 외우세요. bilmasak yodlab olamiz. 항상 공부는 처음에 이해를 해보시다가 har doim o'rganayotgan paytda tushunib olib, 안 되면 일단 외우고 agar unday bo'lmasa yodlab olishimiz kerak bo'ladi. 그 다음에 또 이해를 해보려고 노력하면 돼요. va yodlab olgandan keyin tushunishga harakat qilsak ham to'g'ri bo'ladi. 오케이. Shu usulda 자, 이제 4번입니다. 4-chi savolga o'tyapmiz. 우선 4번 문제도 여러분이 잠깐 4-chi savolni ham biz biroz 풀어보시고 bajarib ko'ramizda 자, 저의 해설을 들으시고 va keyin sizlarga tushuntirib o'tamiz. 답이 맞나 확인하세요. keyin javobini tekshirib olsak bo'ladi. 자, 4번 문제 다음과 같은 결합 관계로 이루어진 것으로 옳은 것입니다. bu yerda quyidagi kabi bog'liqlik munosabati bilan bo'lgan bitim qaysi biri deb aytilyapti? To'g'risini so'rayapti bu yerda. 우선은 차변이 부채의 감소라고 나왔네요. bu yerda demak debit tomonda passivning kamayishi bo'libdi. 자, 그리고 대변은 자산의 감소. va kredit tomonda aktivning kamayishi bo'libdi. 자, 우선 문제 푸는 방법부터 알려드릴 거고요. bu yerda savolni bajarishni usuli haqida tushuntiradigan bo'lsak, 그 다음에 1, 2, 3, 4번을 다 분개해 보겠습니다. 1dan 4gacha bo'lganlar hammasini ko'rib chiqamiz, analiz qilib. 자, 갑니다. davom etamiz. 자, 먼저 birinchi 부채의 감소가 차변에 있었잖아요. bu yerda demak debit tomonda passivning kamayishi bor edi. 그럼 1, 2, 3, 4번 보기에서 부채가 있는지를 먼저 찾아보세요. birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi savollarda passiv bor yo'qligini tekshirib ko'ramiz. 갑니다. davom etamiz. 자, 1번에는 부채가 없네요. birinchi savolda passiv yo'q ekan. 그럼 1번 일단 답은 아닙니다. birinchisi demak javob bo'lmayapti. 이런 식으로 답을 지워가면서 찾으셔도 돼요. mana shu usulda noto'g'ri javoblarni o'chirib
topsak ham bo'ladi to'g'ri javobni. 자, 두 번째 갑니다. Ikkinchi savolda 미지급금이라는 부채가 있네요. mijigovkum degan, ya'ni to'lanmagan boshqa to'lovlar degan passiv bor ekan. 오케이, 그럼 2번은 답 후보입니다. Demak, ikkinchisi javob bo'lishi mumkin deb qoldiramiz. 자, 이제 3번입니다. Uchinchi savolni ko'ramiz. 3번에도 두 개의 계정 과목이 나오기는 Demak, 합니다만 uchinchi savolda ikkita hisobnoma kelgan bo'lsa ham, 부채는 없네요. ikkalasi ham demak passiv emas ekan. 그래서 Uchini ham o'chiramiz. 자, 4번입니다. To'rtinchi savolda 4번에서는 보면은 쭉 읽다 보면 savolni o'qib ko'rgan bo'lsak, to'rtinchi javobni o'qib ko'rgan bo'lsak, 계약금을 demak shartnoma to'lovi 받다 oldi degan gap bo'lyapti. 라는 말이 나왔죠. Demak, shartnoma to'lovini oldi, avans to'lovini oldi degani bo'lyapti. 그럼 이게 무슨 계정 과목일까요? Demak, mana shu qaysi hisobnoma bo'lardi? 이게 이제 여러분들이 바로바로 떠올라야 돼요. Demak, biz har doim buni tushunib olishimiz kerak bo'ladi. 우리가 회계원리 저번 학기부터 Biz bu qadar tamoyillarini o'tgan semestrdan boshlab 계정 과목 외웠고 hisobnomalarni yodlab 그리고 지금까지 분계 연습을 계속 했죠. va sizlar bilan jurnalga kiritish mashqini bajarib o'tdik. 그럼 계약금을 받았을 때 어떤 계정을 쓰는지 떠올라야 돼요. Agar demak shartnoma tuzilib mahsulot uchun oldini to'lab olganda qaysi hisobnomaligini tushunishimiz, bilishimiz kerak edi. 자, 그 계정 과목은 Ana o'sha hisobnoma demak 선수금입니다. avans to'lovini olish degani bo'lyapti. 한글로는 선수금, Koreychasiga sonso'gum, 우즈베거는요. o'zbekchasiga demak avans to'lovini olish bo'lyapti. 이게 뭐지? 처음 들으면 안 돼요. Demak, birinchi marta eshityapman desak bo'lmaydi, chunki avval gaplashganmiz 그리고 얘는 부채입니다. va bu ham passiv bo'ladi. 자, 그러면 2번 아니면 4번이 Demak, ikkinchi yoki to'rtinchisi 답의 후보가 되겠네요. javob bo'lishi mumkin ekan. 네. 자, 그런데 이제 보기를 다시 보세요. Ana endi qaraydigan bo'lsak javoblarni, 부채의 감소라고 했었죠. bu yerda passivning kamayishi deb aytilgan edi. 그러면 이제 부채 지금 2번과 4번을 보면서 부채가 감소된 거래를 찾으시면 되겠죠. Demak, ikkinchi va to'rtinchi savollarni ko'rib passivning kamayganligini topsak bo'ladi. 근데 딱 보기에는 여러분들이 바로 구분을 하기 힘들 것 같아요. Bir qarashda darrov farqlab olish qiyin bo'ladi. 그럼 대변을 봅시다. Demak, biz hozir kredit tomonini ko'ramiz. 대변에 자산의 감소라고 돼 있죠. Bu yerda aktivni kamayish deb aytilibdi. 그럼 자산의 감소를 찾아봅시다. Demak, biz aktivni kamayishini ko'ramiz. 자, 2번을 보시면 Ikkinchi ko'radigan bo'lsak, 일단 낙풀, 현금이라는 자산이 naqd pul 나오고 deganimiz aktiv bo'ladi. 지급했대요. To'labdi aktivni. 그럼 이거 자산의 감소가 맞나요? 아닌가요? Demak, mana shu naqd pulni kamayishi bo'ladimi yoki yo'qmi? 맞거든요. To'g'ri, shunday bo'ladi. 답은 2번이죠. Javobimiz 2 bo'lyapti. 자, 그럼 4번도 다시 계속 볼게요. To'rni ham ko'rib qo'yamiz. 4번도 낙풀이 나오긴 해요. To'rda ham naqd pul degan kelyapti, 근데 이거는 받다래요. lekin bu yerda oldi deyilyapti. 그럼 자산의 감소가 아니라 Demak, bu yerda aktivni kamayishi emas, balki 자산의 증가죠. aktivning ko'payishi bo'lyapti. 얘는 답이 될 수 없다. Demak, to'rtimiz javob bo'la olmaydi. 자, 그러면 답은 2번으로 찾았고요. Demak, biz javobni 2 deb topdik. 네, 이제 1, 2, 3, 4번에 대한 분개해 보겠습니다. Va sizlar bilan 1, 2, 3, 4 haqida jurnalga kiritib ko'ramiz. 여러분, 지금 하는 이 객관식 문제들 잘 공부하셔야 돼요. Biz hozir ko'rayotgan testlarimizni yaxshi o'rganib borishimiz kerak bo'ladi. 왜냐하면 여러분들 중간고사, 아니 기말고사 때 이제 나올 거니까. Chunki bu savollarimiz bizga yakuniy nazorat imtihonida albatta tushadi. 기말고사 때는 분개 문제도 나오겠지만 이 객관식도 나올 거예요. Yakuniy nazorat imtihonimizda jurnalga kiritish haqida savollar ham bo'ladi va albatta mana shu testlar ham bo'ladi. 그러니까 지금부터 하는 거 계속 기말고사 준비를 미리 한다 생각하고 하세요. Hozirgi qilgan darsimizni xuddiki yakuniy imtihonga hozirdan tayyorlanyapman deb o'ylab tayyorgarlik qilishimiz kerak bo'ladi. 자, 그럼 1번부터 분개를 옆에 적어 보겠습니다. Birinchi savoldan boshlab jurnalga kiritishni bajarib ko'ramiz. Birinchi javobdan. 자, 1번입니다. Birinchi 일단 계정 과목부터 다 체크할게요. hisobnomalarni belgilab olyapmiz. 먼저 현금, Bu yerda naqd pul deyilyapti. 기부. Ki bu demak xayriya qildi degan so'z bo'lyapti. 자, 기부금을 냈다라는 뜻인데요. Demak xayriya pulini to'ladi degani bo'lyapti. 자, 분개를 해보면 Jurnalga kiritilgan bo'lsak, 현금이 들어왔나요? 나갔나요? naqd pul kirdimi yoki chiqdimi? 나갔죠? Pul chiqdi, naqd pul chiqdi. 자산의 감소니까 차변에 적을까요? Demak, 대변에 적을까요? aktivni kamayganligi uchun debitga solmi, kreditgami? 자산의 감소니까 대변에다가 Demak, aktivni kamayganligi uchun kreditga 현금 naqd pul deb yozyapmiz-da, 적으시면 됩니다. deb qiymatni yozib qo'yamiz. 자, 그럼 기부를 했을 때는 차변에 뭐가 나와야 될까? Va xayriya qilgan paytda demak hisobnomadan qaysi biridan foydalanamiz? 이거는 기부금이라는 계정을 쓰시면 돼요. Kibugum degan, demak xayriya puli degan hisobnomadan foydalanyapmiz.
자, 기부금 우즈벡어로 다시 o'zbekchasi demak xayriya puli degani bo'lyapti. 이렇게 해서 새로운 계정 과목이 나왔으니까 Yangi hisobnoma chiqqanligi uchun 그때마다 체크해 놓으세요. belgilab olamiz. 자, 2번 보기 볼까요? Ikkinchisini ko'ramiz javobni. 자, 2번도 Ikkini ham 미지급금이라는 계정 과목이 있고 bu yerda to'lanmagan boshqa to'lovlar bor ekan va 현금이라는 계정이 있다. naqd pul degan bor ekan. 제가 말씀드렸던 거 분계 쉽게 하는 법. Sizlarga avval aytib o'tganmiz, jurnalga oson kiritishlik uchun 항상 현금부터 분계하세요. har doim naqd puldan boshlab kiritinglar. 현금이 들어왔나요? 나갔나요? Bu yerda naqd pul kirdimi yoki chiqdimi? 지급했으니까 나갔죠? Bu yerda naqd pulda to'laganligi uchun demak chiqdi. 그러면 대변에다가 현금 Shuning uchun kredit tomonga naqd pul yozyapmiz, 금액 적고 qiymatini yozyapmiz 자, 그리고 차변에다가는 va biz debit tomonga esa 지금 보면 미지급금이라는 계정 남아있죠? demak to'lamagan boshqa to'lovlar turibdi. 그대로 쓰세요. Ana shu shaklda yozib qo'yamiz. 미지급금을 갚았다. Demak demak to'lamagan boshqa to'lovlarni qopladi, to'lab berdi degan ma'noni anglatyapti. 그러니까 차변에 있는 겁니다. Shuning uchun demak debitga kelyapti. 자, 3번 보기. 3-chi savol. 임차 보증금 있고 Bu yerda demak ijaragarov puli kelyapti va 보통 예금이 있네요. oddiy depozit kelyapti. 자, 여러분 보통 예금도 현금과 비슷한 거죠? Oddiy depozit ham xuddi naqd pulga o'xshaydi. 그러니까 여러분들은 보통 예금부터 분계를 해보시면 Shuning 되겠죠. uchun oddiy depozitdan boshlab jurnalga kiritamiz. 자, 그러면은 자, 보통 예금이 들어왔나요? 나갔나요? Bu yerda demak oddiy depozit kirib keldimi yoki chiqdimi? 지급하다니까 To'ladi deganligi uchun 나갔죠. chiqdi. 그러면 대변에다가 Shuning uchun demak kredit tomonga 보통 예금, oddiy depozit deb yozyapmiz. 보통 예금을 적고 Yozib 금액 200만 원. va qiymatini yozyapmiz 2 million. 자, 그리고 차변에다가는 Va debit tomoniga esa 나머지 계정 과목 적으면 boshqa demak qolgan hisobnomani yozib qo'yamiz. 임차 보증금. Bu yerda demak ijara garov puli deb yozyapmiz. 제가 계정 과목을 항상 동그라미 쳐주잖아요. Biz har doim demak hisobnomalarni belgilab olamiz yumaloq qilib. 그러니까 그 동그라미 친 그 글자를 보면서 한글을 따라 쓰세요. Ana o'sha yozilgan yumaloq qilinganlarni ko'rib kalachasini yozib olishimiz mumkin bo'ladi. 보통 그 동그라미 친 것에 답에 대한 단서가 있으니까요. Ana shu yumaloq qilinganlar javobga demak tegishli bo'lganligi uchun shunday qilamiz. 자, 이제 4번 볼까요? 4-chi javobni ko'ryapmiz. 아까 계약금을 받았을 때 Sal avval demak avans to'lovini olgan paytda 선수금이라는 계정 쓰져 있죠. avans to'lovini olish degan hisobnomadan foydalanyapmiz. 그리고 이제 현금이라는 계정도 있었고. Va bu yerda naqd pul degan hisobnoma ham bor ekan. 현금부터 해봅시다. Naqd puldan boshlayapmiz. 현금을 받았대요. Naqd pulni olibdi bu yerda. 그러면은 데빗입니까? 크레딧입니까? Demak debit bo'ladimi, kreditmi? 데빗이죠. Debit bo'ladi albatta. 현금 쓰고 Naqd puldan 10만 원. 100 ming deb yozamiz 자, 그러면 대변에 남은 거 va kredit tomonga qolgan hisobnomani 선수금 demak sonso'gim avans to'lovi deb yozyapmiz. 이런 식으로 쓰시면 Mana shu 되겠습니다. shaklda yozib qo'ysak bo'ladi. 자, 이런 식으로 해서 분계를 계속 제가 도와드릴 거예요. Va sizlar bilan jurnalga kiritishga shu usulda yordam beramiz. 근데 중요한 거는 Bu yerda muhim narsa, 여러분들이 제가 이렇게 풀이해주기 전에 men sizlarga javobni aytishimdan avval 스스로 이렇게 다 쓸 줄 알아야 돼요. o'zinglar harakat qilib yozishni bilishinglar kerak bo'ladi. 자, 그 부분 잘 기억하시고요. Mana shu joyini eslab qoldiringlar.